Maydaroqlarni so'raganlar bor ediyu, shoshilib qolinglar. 52 kilo. 52 kilo. Ikkinchisi 53 kilo. 57 kilo. 45 kilo. 59 kilo. 60 kilo. 47 kilo. 47 kilo. 60 kilo. 52 kilo. 59 kilo. 49 kilo. 41 kilo. 52 kilo. 55 kilo. Mana bizani oldimizga Yangiyo'ldan ko'p bolalar kelishyapti. Odatda bizadan qo'y sotib olgani kelishardi. Mana nafaqat qo'y sotib olgani, keyin o'sha qo'ylari kerak bo'lsa, bizga topshirgani ham mana olib kelishyapti. Hozir mana Yangiyo'ldan Tursunmurod kelgan ekanlar, og'aynilar bilan. Xush kelibsizlar. Hozir qabul qilib oldik. Xudo xohlasa, endi ertaga kunduz kuni ularni bir tasvirlarini ko'rsatamiz. Xudo xohlasa, qo'rilarimiz borgan sari to'lyapti, kelaverasizlar. Mana Yangiyo'ldan kelgan mijozimiz ham qo'zi qo'chqorlar olib kelib bizga tashlab ketdilar. Sal rejalar o'zgaribdida.